O'zingizga ishoning. Meni qo'limdan hech ish kelmaydi degan gapingizni bugundan unuting. Bu ishni men uddalay olmayman. Menda o'xshamaydi, chunki avvallari ham o'xshamagan. Hayotda men ko'p narsani yo'qotdim. Endi ham yo'qotishni xohlayman. Bu so'zlardan bugundan boshlab voz keching, chunki yo'qoladigan va yo'qotadigan hech narsa yo'q. Sizda faqat aql, idrok, dars va natija bor xolos. Barcha siz bosib o'tgan yo'llar, o'tgan darslar, erishgan natijalar sizni yashashga o'rgatadi. Barcha qiyinchiliklar, barcha to'siqlar biror darsni olish uchun, tushunish uchun beriladi. Barcha to'siq va qiyinchiliklar sizni yiqitadi, sizni o'stiradi va atrofingizda go'zallik yaratadi. Bularning barchasidan sekinlik bilan o'tib olinadi. Shuning uchun alamdan, nafratdan sizga o'sish uchun to'siq bo'layotgan, yashashga xalaqit berayotgan holatlardan voz keching. O'ylashni, o'zingizga qayta-qayta savol berishni bugundan boshlab to'xtating. O'zingizni baxtsizman deyishni to'xtating, chunki buni bari yolg'on. Siz baxtlisiz, siz omadlisiz. Siz hozir bo'lishingiz kerak bo'lgan joydasiz. Hammasi o'z qo'lingizda. Bizni kuzatib boring.